Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani, Fidokorlar ko'chasi, 25 sotik bo'lgan joyimiz sotiladi. Mana bu taraf Yigit klinikadan kirib kelish joyimiz, Punkt mahallani boshidagi birinchi liniyadagi joy. Mana bu kirish qismi. Albatta, bu joyimiz Boboshbek trikotaj bozoriga ham yaqin joy. Bu yerda xonalarimiz mavjud. Bu joyda qushxonamiz bor. Albatta, bu joyni ko'pchilik bilishadi, qushxona sifatida bilishadi bu joyni. Umumiy yer maydoni 25 sotik. Mana buni orqa taraflarida ham kattagina, kenggina joyimiz bor. Mana bu joyda to'g'ri to'rtburchak shaklda kattagina, kenggina joyimiz va bu joyda qurilishlarimiz mavjud. Egalar raqamlarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Прямой egalari bilan kelib, ko'zlaring bilan ko'rib, baraka qilishliklaring mumkin. Narx navolarni egalari bilan gaplashasizlar. Egalar raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Do'stlar, bizni endi kuzatib turgan kuzatuvchilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hali bundan-da ko'p joylarni обзор ini qilib berishga harakat qilamiz. Like tugmasini bosib, tuman markazidan joy qidirib turgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.